Davlatimiz rahbarining ixtisoslashtirilgan fizioteriya va pulmonologiya yordami ko'rsatish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda ushbu hujjat bilan qabul qilingan chora-tadbirlar dasturlari asosida O'zbekistonning sil kasalligiga qarshi kurashda erishgan natijalarini dunyo e'tirof etmoqda. Darhaqiqat ta'kidlash joizki, mamlakatimizda sil kasalliklarini davolash bo'yicha yuqori natijalar qayd etilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, davolash samaradorligi qariyb 90% ga yetkazildi. Dunyoda ushbu ko'rsatkich 85% ekanini inobatga olsak, mazkur natija ko'lami yanada yaxshiroq anglashiladi. Buxoroda ham kasallikka qarshi kurashish, uni oldini olish borasidagi ishlar salmoqli. Bunda jonkuyar tibbiyot xodimlarining mehnati beqiyos. Butunjahon silga qarshi kurashish kuni munosabati bilan tashkil etilgan sport musobaqalari ular faoliyatini yanada yaxshilash, birdamlik va hamjihatlikni ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Bugun 24-mart xalqaro silga qarshi kurashish kuni. Bugun bizani poliklinikamizda, dispanserimizda chiroyli bayramlar nishonlanmoqda. Sport musobaqalari nishonlanmoqda. Voleybol, tennis, yugurish, shaxmat musobaqalari tashkillashtirildi. Bugun bizani hammamizni kayfiyatimiz a'lo. Hamma qizlar aktiv qatnashyapti. Bugungi kunimizdan biz minnatdor. Biz bunaqa tashkiliy ishlar ko'proq bo'lishini xohlaymiz. Hamma kayfiyat oladi. Kayfiyatlarimiz zo'r. Mana shifoxonamizda katta bayram o'tkazamiz, sport musobaqalari. Buni boisda xalqimizning sog'lig'ini saqlash, ruhan ishchilarimizni ruhini ko'tarish maqsadida mana shunday tantanali tadbir tashkil qilingan. Sportning inson salomatligi uchun juda katta ahamiyati bor. U har bitta kasallikni yengish uchun avvalo asabni tinchlantirish uchun sport katta ahamiyatga ega. Shuning uchun bizlar doimiy ravishda shifoxonamizda sport ishlarini olib boramiz, musobaqalarni uyushtiramiz. Yigitlarimiz o'rtasida doimiy har haftalik futbol musobaqalari o'tkaziladi. Har yili 24-mart kuni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tashabbusi bilan Butunjahon sil kasalligiga qarshi kurashish kuni o'tkaziladi. Ushbu tadbirning maqsadi aholini sil kasalligi va unga qarshi profilaktika choralari to'g'risida xabardor qilish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishdir. Buxoro viloyat fizioteriya va pulmonologiya markazida ham sana munosabati bilan tashkil etilgan bayramona tadbirda ana shu maqsadlar mujassamlashtirildi.